Sanmısınız ki 500 bin lira mı ki? Sanmısınız? Çim tul bir atıptı. Ana kol bir yapışken, bir yokla yapışken. Mana hozir Farg'ona cho'llarida kechki ovqat tayyorlayapmiz. Qovun shirinligini qarang. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun Kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring. Biz hozirda Farg'ona vodiysidagi viloyatlarining chegarasi tutashgan hududdamiz. Bu tarafimiz Farg'ona viloyati, bu tarafimiz Andijon viloyati, bu tarafimiz esa Namangan viloyati hududi hisoblanadi. Biz turgan yerlarni Farg'ona cho'llari hududi deb ham atashadi. Bu yerda bugun biz Qovunchi dehqonning bir tunini va mashaqqatli mehnatini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Namangan viloyati Mingbuloq tumanining cho'lli hududida aholi asosan qovun, tarvuz hamda sholichilik bilan shug'ullanadi. Jamoamiz bilan qovun paykalida bir tunni o'tkazishga va vodiydagi eng katta qovun bozorini tasvirga olishga qaror qildik. Shu yil mana birinchi marta dehqonchilik qilishim, Anjon Refozda qildim dehqonchilik. 1 gektar yer ekdim. Qiyinchiliklari o'ziga yarasha bo'ldi. Bungina o'sha qiyinchiligiga yarasha Naqd xolasa natijasi yaxshi. Daromad yaxshi ko'tardik. Endi qo'limdagi mehnati chop qilinadi, texnik ishlatiladi, bir-ikki marta chizib qilinar ekan, dorisini ekamiz, texnikada. Endi qo'l mehnati ham bor, o'ziga yarasha. Aprel oyida 12 aprel kuni ekkanmiz. Mana tushganiga endi 15 kundan o'tdi. Qovunni ekish, uni yetishtirish o'ziga xos bir mashaqqat bo'lsa, uni poylash ham o'ziga yarasha ish hisoblanadi. Cho'l hududlarida tulki, chiya bo'ri, ba'zida bo'rlar ham uchrab turadi. Tulki va chiya bo'ri shirin qovunlarni topib yeyishga o'ta usta hayvonlar hisoblanadi. Kun qorayib, quyosh botar ekan qovunchining ariq bo'yiga ajoyib qilib joylashtirilgan kapasida tunaydigan bo'ldik. Mana hozir Farg'ona cho'llarida kechki ovqat tayyorlayapmiz. Bu chog'da o'tin bilan qilingan ovqat bilasizmi, o'ziga yarasha, o'ziga xos bo'ladi. Xohlasa hozir ovqatimiz pishadi. Atrofimda ko'rayotgan bo'lsanglar, chim to'lib yotibdi. Ana qo'lga yopishgan, bu yoqqa yopishgan. Bu yerda faqatgina bitta najot bo'ladiki, xalq tilida pashaxona deyiladi. Chivindan saqlanuvchi maxsus joy hozirlanib, o'sha joyda tunashga to'g'ri keladi. Ovqatli bo'lgandan keyin ozgina qovun yemoqchi bo'ldim. Alhamdulillah. Qovun jirligini qarang.
Tunni o'tkazar ekanmiz, kechasi bilan chiya bo'rilar ovozi atrofni tutib ketdi. Ozgina qo'rquv his qilsangizda, kichik yirtqichlarning yorug'lik tushib turgan joylarga kelmasligini bilib, taskin topasiz. Erta tongdan qovunlarni uzish boshlandi. Men endi qobayga ekkan qovunim, o'sha sariq qovun ekdim, yashani deydi nomini. Shakarpalak ekdim, sheriklar ham shunaqa shakarpalak, tarvuzlar bor. Tarvuz bilan shakarpalak, o'sha obnovat qovunlarda. Bozor tortishi hozirgi kunda shakarpalak yaxshi tortyapti. Obnovat bundan 10 kun oldin obnovat yaxshi ketyapti, endi hozir suyib qoldi-da, shakarpalak yaxshi ketyapti hozir. Bir mashina qovun hozirgi kunda 700 ming, 800 minggacha bo'lyapti. Holatiga qarab. Donasi 7 ming, 6,5 ming shunaqalarga to'g'ri kelyapti, 7,5 ming. Endi qovun ekishdi, gashdi o'zgarishi, gashdi bor odam. Cho'llarda yuradi, toza havoda. Mashinaga shirindan shakar qovunlar ortilib, sotilishi hajmi bo'yicha Farg'ona vodiysidagi eng katta qovun bozoriga yo'l oladi. Sanmasız aka 500 ming beraman aka. Mingbuloq tumanidagi qovun bozorida chakana tarzda sotilgan qovunlar Farg'ona, Marg'ilon, Namangan hamda Andijon shaharlari tomon olib ketiladi. Mingbuloq tumanidagi qovun bozorida ulgurji tarzda sotilgan qovunlar Farg'ona, Marg'ilon, Namangan hamda Andijon shaharlari tomon olib ketiladi. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.